Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning kenja qizi Sen yolg'iz emassan fondi hamda Islom Karimov nomidagi Respublika xayriya jamoat fondi Vasiliy kengash raisi Lola Karimova Tillayeva va uning turmush o'rtog'i Temur Tillayevga tegishli bo'lgan Los-Anjelesdagi 3 villa sotuvga qo'yildi. Bu haqda Qo'shma Shtatlarda chop etiluvchi Variety nashri xabar bermoqda. Uylarning har birining o'rtacha narxi 6 million AQSh dollarini tashkil etadi. Ushbu uylarni Karimova va janob Tillayev bundan 6 yil avval, 2014-yil, jami 16.1 million AQSh dollardan sal ko'proqqa har birini alohida bitim bilan xarid qilishgan. Ayni vaqtda ular jami 18.9 million AQSh dollariga sotilmoqda. Oila bu uylarning hech birida istiqomat qilmagan. Ular ayni damda Beverly Hills shahridan 33 million AQSh dollariga xarid qilingan uyda yashab kelishmoqda. Ushbu uy yaqinida Lola Karimovaga tegishli bo'lgan The Harmonist nomidagi atir do'koni ham joylashgani aytiladi. Nashrning yozishicha, Los-Anjelesdagi sotuvga qo'yilgan uylar va o'zlari istiqomat qilib kelayotgan xonadon marhum prezident Karimovning kenjasiga tegishli eng qimmat uy emas. Ularga tegishli qimmatbaho uylar Fransiya hamda Shvetsariyada joylashgan. Jenevadagi bitta uyning narxi esa 47 million AQSh dollariga baholangan. Nashrning alohida qayd etishicha, Lola Karimova va Temur Tillayev ushbu uylarni xarid qilish uchun mablag'larni Toshkentdagi Abu Saxiy bozori faoliyatidan orttirgan. Bozor ularga 2013 hamda 2014-yillarning o'zida 127 million AQSh dollari foyda keltirgan. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov 2016-yilning 2-sentyabrida 78 yoshida vafot etdi. Shundan so'ng oilaning kenjasi Lola Karimova O'zbekistonni tark etdi. U umumiy hisobda bir marta otasining xotira marosimida ishtirok etdi va opasi Gulnora Karimovaning qizi Imon bilan birgalikda namoyon bo'ldi. 2019-yilning oxirlarida Lola Karimova AQShda The Harmonist brendiga asos solgani haqida ma'lum qilgan edi. Karimova Islom Karimov nomidagi Respublika xayriya jamoat fondi Vasiliy kengash raisi sanalsa-da faoliyatni masofadan turib olib boradi. Fond tadbirlarida asosan Islom Karimovning bevasi Tatyana Karimova faol. U Toshkentdagi uyda yolg'iz yashamoqda. Kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosishni esdan chiqarmang.